Hayotlay dasturining aziz muxlislari. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, yana bir munavvar kun barchamizga muborak bo'lsin. Azizlar, tasavvur qiling. Har kuni uyqudan uyg'onishingiz bilan sizga 86400 so'm qarz berilsa, siz ushbu pullarni nimaga sarflagan bo'lar edingiz? Tin-tinigacha hisoblab, ezgu ishlarga sarflar edingiz. Shunday emasmi? Ehtimol kundalik xarajatlarni qayerga ketayotganini sarhisob qilish uchun daftaringizga qayd etib borardingiz. To'g'rimi? Balki ularni qayerga ishlatish haqida uzun ro'yxat ham tuzarsiz. Azizlar, aslida bu gaplar xom xayol emas. Haqiqatan ham biz har kuni uyqudan ko'zimizni ochgan zahotimiz bizga 86400 soniya qarz beriladi. Uning nomi vaqt. Agar uni soatlarga taqsimlasak, bu 24 soatni yoki 1140 daqiqani tashkil etadi. Aslida uning bahosini pul bilan chaqib bo'lmaydi va bu bebaho xazina, umr atalmish bebaho ne'matdir. Azizlar, bugun Oydin hayot live dasturida vaqt haqida suhbatlashamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, biz har doimgidek jonli efirdamiz. Dastur mobaynida biz bilan bog'lanish imkoniyati sizda mavjud. Buning uchun siz 71-214-1779 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, mehmonlarimizga, ekspertlarimizga savollar bilan murojaat qilishingiz mumkin. 99-487-2027 raqamning Telegram kanali ham siz azizlarning taklif va mulohazalaringizni qabul qilishga shu bilan birgalikda yaqinlaringizni yaxshi kunlari bilan muborakbod etuvchi tabriklar qabul qilishga hozir. Muxlislarimiz esa bizni FM 103.1 radio to'lqinlari orqali ham bevosita tinglab borishlari mumkin. Demak, mana shunday ko'tarinki kayfiyat bilan dasturimizni boshladik. Tashakkur. Juma kungi dasturimizga milliy ohanglar jo'rligida ko'tarinki kayfiyat bag'ishlayotgan O'zbekiston Davlat konservatoriyasining iqtidorli talabalaridan iborat milliy ansamblimizga va mana shu ansambl rahbari Nabijon Qodirovga o'z tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Rahmat. Boshlanayotgan kun har kuni shunday nido qilar ekan. Ey odam bolasi, men yangi kunman. Sening amallaringga guvohman. Mendan foydalanib qol. Agar o'tib ketsam, qiyomat kunigacha qaytmayman. Darhaqiqat, o'tgan fursat aslo qaytmaydi. Achinarlisi, u shunchaki vaqt emas, balki umrdir. Bugundan ibrat, kechadan esa tajriba oling. Aslida bu dunyo o'quvxonadir. Albatta, va vaqtga nisbatan aytilgan birgina jumla bizning navbatdagi mehmonimiz Edu Action kompaniyasining asoschisi Umidjon Ishmuhammedovning hayot tarzini butkul o'zgartirib yubordi. Azizlar, navbatdagi suhbatimiz Umidjon Ishmuhammedov bilan bo'ladi. Umidjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Va Umidjon, xush kelibsiz. Studiyamizda sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Keling, suhbatimiz avvalida ana shu voqeani yana bir bor eslashdan boshlasak. Rahmat. O'zi odatda yashash davrida bu narsa 2-3 ta narsa sabab bo'lgan. Ya'ni birinchisi o'sha odamlar yoki ota-onam sababchi bo'lgan bo'lsalar va ikkinchisi mani o'zi pochcham, lekin akamdek, sababi bitta o'g'il bo'lganim uchun menga akamdek bo'lib qolgan bu Farhod Ikromov degan odam. Ota-onamga kelsa, yoshlikda o'sha maktab davrida basseynni yub qo'ygin deb aytishardi va men o'sha o'yin qaroq bo'lib yoki esimdan chiqarib yuvmay qolgan paytimda kechasi soat 2-3 ta uyg'otib, o'g'lim endi basseynni yub qo'ygin deyshardi va turib o'sha paytda basseynni yuvardi yoki de sal kattaroq bo'lganimizda korxonaga yuborardilar. Umidjon bilib kelgan o'sha korxonada nima kelib informatsiya, ya'ni ma'lumot berayotgan paytimda nimadir esimdan chiqarib qoldirsam, endi Umidjon piyoda borgin derdilar. Borib piyoda borib bilib kelardi. Bu narsalar hayotimda
o'sha esdan chiqarmaslik yoki vaqtdan yoki o'sha narsadan unumli foydalanish, o'z vaqtida foydalanishga asos bo'lgan ilmda yoki o'zimni rivojlanishimda ustozlik qilgan o'sha Farhod Ikromov inson juda ham bir qiziq voqea bo'lgan. Bu o'sha Amerikada o'qib yurgan paytimizda CPA imtihoni bor, juda ham katta imtihon, o'shani 4 imtihoni bor. Uni 5 oy davrida topshirishim kerak bo'lgan. Bahsli qilib o'sha akam bilan bahslashib ulamani qattiq ush berganlar. Men ularga mana vaqtim yo'q. Qarang, har bir vaqtim chegaralangan, lekin 5 oyda bu imtihonni topshirish imkonsiz deb bahslashganimda mana qattiq ush berganlar. Men jahlim chiqib o'sha Amerikada xonaga kirib ketganman. Ular o'zlari ishga ketganlar va kompyuterda o'tirib o'sha akamga xat yozganman. Mana men ertalab turib kechqurungi bo'lgancha vaqtimni ertalab turishim, ovqatlanishim, dars tayyorlashim, obedlanishim hammasini ketma-ket yozib, ulardan uzr so'rashlarini kutganman. Shunchalik jahlim chiqqanki, hozir mendan uzr so'ringlar, sababi men har bitta vaqtimni to'g'ri taqsimlaganman deb yozganman. Endi kutib turibman, hozir menga xat keladi. Umidjon, uzr, men seni noto'g'ri ushvordim degan xatni kutyapman, lekin ular 2 og'iz so'z yozganlar. Bu hayotimda juda ham katta o'zgarish bo'lgan. U yozgan so'zlari shunaqa bo'lganki, Umidjon, vaqtdan unumli foydalanish bu vaqt borida to'g'ri taqsimlash emas, vaqt yo'g'ida vaqt topish deb yozganlar. Buni o'qiganimdan keyin teskarisiga aylanib ketib, men uzr so'rash boshlaganman. Ajoyib, ajoyib. Muvaffaqiyatga erishda ba'zan biz uchun arzimas tuyuladigan soniya yoki daqiqa qadriga qanday baho berasiz? O'zi vaqtga nisbatan o'sha juda ham katta olimlar yaxshi gaplar gapirishgan. Aslida olib qarasak, vaqt o'zi tekin, lekin bebaho. Vaqtga egalik qila olmaymiz, lekin ishlata olamiz. Yana eng achinarlisi, ketkizgan vaqtni qaytara olmaymiz. Men bu narsani bir narsaga misol keltirgan bo'lardim. O'sha yengil atletika deymiz-ku, yuguradigan paytda birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olinadigan vaqtni 0.00001 soniya bilan farq bilan yutiladi. Ya'ni ular yugurgan g'olib bo'ladi. Ya'ni bir burun oldinda bo'ladi deyiladi-ku. O'shanda solishtirsangiz, o'sha birinchi o'ringa 100 ming dollar tikilgan bo'lsa, ikkinchi o'ringa 50 ming yoki uchinchi o'ringa 25 ming. Oradagi farq vaqtga nisbatan juda ham bebaho. Ya'ni buni vaqtni qadriga yetadigan o'sha atletikalarni yuguradiganlarda juda ham qadrliligini his qilsa bo'ladi. Lekin o'sha 5 daqiqa yoki 10 daqiqa berilgan vaqt insonni hayoti davomida juda ham bebaho hisoblayman. Tushunarli. Umidjon, mana siz bugungi kunda yaxshigina katta bir kompaniyaning rahbarisiz. Ana shu faoliyat barobarida, hayot umuman yashashingiz barobarida vaqtni to'g'ri taqsimlash emas, vaqt yo'qligida vaqtni topish borasida qanday qoidalarga rioya qilasiz? Shaxsiy tajribangiz bizga qiziq albatta. Shu anaqada doska bor ekan, shunda bemalol ko'rsatib rahmat. Biz endi o'sha Amerikada o'qigan paytimizda bizaga vaqtga nisbatan 4 ta 5 ta qoidalar bor. O'shalarga rioya qilsang, hayoting davomida o'sha maqsadingga erishasan. Demak, bizda birinchisi maqsad, ya'ni biz qilingan planimiz yoki niyatimiz. Keyin ikkinchisi bu resurslar. Ya'ni har bitta odamni maqsadi bo'lishi mumkin yoki niyati bo'lishi mumkin, lekin resursi yetishmasligi mumkin. Ya'ni har bitta odam o'zidan kelib chiqib, o'zini resursidan, ya'ni aktividan kelib chiqib turib, yuqoridagi sizning misolingiz. Misolimda. Uchinchisi resurslardan kelgan uni zarur va muhimlikka ajratib olish. Ya'ni insonning har bitta maqsadi bo'lishi mumkin, ishi bo'lishi mumkin, lekin uni qanchalik muhim yoki zarurligini ajratib olish kerak. Sababi har bitta ish inson uchun kerakli bo'lishi mumkin, lekin qaysi bir vaqtda u zarurmi hozir yoki muhimmi? Qaysi birini birinchi qilish kerak, qaysi birini ikkinchi qilish kerak? O'shani aniqlik kiritib olish kerak. Va to'rtinchisi o'sha qilingan plandan yoki maqsaddan harakat qilish kerak.
Ya'ni ko'p insonlarda mana bunaqa ideyam bor, mana bunaqa fikrim bor, men bunaqa qilmoqchiman deyiladi-ku, lekin harakatga kelgan paytda to'xtalib qolinadi. Harakat qilmasdan qancha gapirganingiz u befoyda. O'shaning uchun harakatni ham qo'yib olish kerak va 4-tinchisi, 5-tinchisi muddat. Ya'ni срок deymiz. Muddat aniqlik qilib olish kerak, ya'ni deadline deymiz bizda. O'sha срокda o'sha narsaga maqsadga erishish. Agarda muddat qo'yilmasa, u 1 yil bo'lishi mumkin, 10 yil bo'lishi mumkin, yoki 100 yil bo'lishi mumkin. Unga erisholmay qolinadigan harakatlar. Bunda buni spiskasi juda ham keng yoki ko'p, keng spiskalarda ya'ni turadi. Uni komanda, ya'ni o'sha maqsadga bitta o'zing erishmoqchimisan yoki komanda bilan erishmoqchimisan va keyingi yo'nalishing qaysi? Masalan, hozirda bizda IELTS topshirishadi ko'p talabalar. O'sha IELTS topshirilayotgan paytda uni hozir mana may oyida 1000 oshuv talaba topshiryapti. Uni men xohlasam, xohlamasam bitta o'zim qila olmayman. Ya'ni 6-sigiga o'sha delegirovat deydi, ya'ni o'sha qo'yilgan maqsadlarni, vazifalarni kerakli odamlarga taqsimlab, uni birgalikda o'sha maqsadga erishish, ya'ni o'sha talabalarimizni IELTS topshirishida sababchi bo'lish. Shularni. Tasavvur qiling, sizga vaqt atalmish katta sarmoya beriladigan bo'lsa, uni nimalarga sarflagan bo'lardingiz? Juda ham qiziq savol bo'ldi. Endi vaqt bu chegaralangan hayotimizda hech qachon endi bilamiz, bu majoziy ma'noda aytilgan gap, lekin hozirgi paytda vaqt o'tar ekan insonda maqsadlar ham o'zgarib borar ekan, lekin hozirgi mana mashi yoshimda, mana mashi vaqtimda qilayotgan, ya'ni qo'shimcha vaqt berilsa yoki umuman olganda mana ortiqcha vaqtim bo'lsa, men davomli kelib turadigan savobga qaratgan bo'lardim. Sababi bizani ishimiz bor yoki boshqa narsamiz bor, men o'zimni vaqtimni o'tda sarflayapman, o'zimni vaqtim ketadi, lekin o'sha vaqt davomida orqamda o'sha shichotchi aylanib savob kelib tursin degan va buni hozirda qilyapmiz ham. Hozir Khan Academy degan bitta yangi loyiha ustida ishlayapmiz. Uni maqsadi ta'lim sistemasi O'zbekistonda hozir biz o'ylagan darajada bo'lmaganligi bois uni o'sha platforma deymiz, har bitta regionga chiqqanda har bitta talabamiz o'sha sim kartasidan tekinga foydalanish mumkinligi va bu proyektimiz, ya'ni loyihamiz $500,000, hozir bizda $100,000 yig'ildi va uning ustida hozir 65 oshuv o'qituvchilar ishlashyapti. Uni ingliz tilida o'zi Khan Academy uni o'zbekchaga tarjima qilyapmiz. Sababi hozir o'sha ingliz tilida tayyorlab kelayotgan bolalar $100,000lab yiliga grant yutib o'sha chet el davlatlarida o'qishga ketishyapti, lekin bu juda ham qisqa odam, ya'ni tashkil qilganligi bois biz hozir uni o'zbekchaga o'girsakda va har bitta O'zbekistonda bo'ladimi, Toshkentda bo'ladimi yoki viloyatlarda bo'ladimi, har bitta talabaga yetkazib bersa, agar shu narsani yetkazib bersa, o'sha ta'lim sohasi dunyo darajasida, ya'ni o'sha biz Ibn Sino deymiz, Al-Xorazmiy, Beruniy deb faxrlanamiz bizani o'sha ota-bobolarimizdan, ularga kerakli farzand bo'lish ham muhim va uni amalga oshirishda shu proyekt ustida ishlayapmiz. Sababi bu proyektni yo'lga qo'yilsa, haligi aytib o'tganimdek, har bitta odam o'shandan foydalansa, bizaga ham davomli savob keladi degan maqsadda qilaman. Albatta. Va Umidjon, shu borada masalan yuqorida aytib o'tdingiz, bo'sh vaqtlaringiz bo'lar ekan, ularni o'sha davomli savoblar keltiradigan ishlardan tashqari oilaviy dam olish kunlari bo'ladi yoki shaxsiy hordiq uchun yoki sog'lom turmush tarzinida yashash uchun ham ma'lum vaqt kerak. Ana shunday hayotiy ehtiyojlarga qanday vaqt topasiz va adashmasam siz uyquni chegara hisobiga ham ishlaringizni erishish emas, aksincha hamma narsani o'z vaqtida bo'lishiga erisha olgansiz. To'g'ri, chunki vaqtdan unumli foydalanish bu faqat umrni yoki ishga sarflash emas. U yerda men 5 ta qoidaga amal qilamiz, ya'ni inson hayoti davomida 5 ta, ya'ni kristallardan iborat bo'lgan ko'p to'lani o'ynatib davom ettiradi desa, ularni orasida o'sha oilam, keyin do'stlarim, keyin o'zimni ruhiy tarbiyam, keyin o'sha ishim bor va oxirisi yana bitta anaqa o'sha 5 ta deyilu, shundan ichida 5-tasi ya'ni ishim bu rezinovidan tashkil qilgan ko'pdi, chunki u doim tushib ketsa u qaytib keladi, lekin
boshqa o'sha kristaldan iborat bo'lgan kupturalarim tushib ketsa, ular qaytib tiklanmaydi. O'shaning uchun vaqt ajratayotganda o'sha farzandlarimga bo'lgan vaqt yoki ota-onamga bo'lgan vaqt shunga harakat qilib yashashni xohlaymiz, yashab kelamiz. Ya'ni shuni davom ettiramiz. Umidjonaga tashakkur. Haqiqatan chiroyli fikr, mulohazalar bo'ldi. Vaqt haqidagi ajoyib takliflaringizni, fikrlaringizni eshitdik. Menimcha bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimiz ham o'ziga yarasha mana shu fikrlaringizdan o'rnak oldi deymiz. Mana shu ishingizda va endi boshlanayotgan katta-katta g'oyalaringizga albatta omadlar tilab qolamiz. Ana shu ishingiz boshlanganda ham biz bilan kelib o'sha ishingiz haqida o'rtoqlashib, uni natijalari haqida birga suhbatlash nasib qilsin deymiz. Yana bir karra sizga o'z tashakkurimizdan izhor qilamiz. Salomat bo'ling. Umidjon, yuqoridagi sizni hayotingizni butkul o'zgartirib yuborgan haqiqatni men o'zim uchun ham dasturul amal qilib olishga qaror qildim hozirdan boshlab va sizga o'xshagan yurtdoshlarimiz, ayniqsa yigitlarimiz jamiyatimizda qancha ko'paysa, bizni o'sha hukumatimiz tomonidan qo'yilayotgan yuksak cho'qqilarni erishimiz tez va soz bo'lishiga ishonamiz albatta. Rahmat. Mana o'zi tavsiya qilib o'sha yoshlarimizga aytadigan gapim, aynan o'sha 14 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan davr juda ham fundament deymiz. U davrda tavsiyam o'sha ilm o'rganishga va o'zligini ustiligida ishlashiga, sababi agar fundament yaxshi qurilsa, qolgan davr, ya'ni keyingi yashayotgan davrda uylangandan keyingi davrlar oson o'tishiga asos bo'ladi va tavsiyam ilm o'rgansin, vaqtdan unumli foydalansin. Albatta. Poydevor mustahkam bo'lgani yaxshi. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, bizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng davom etamiz. Shunday ekan, O'zbekiston teleradio kanalidan uzoqlashmang. Umid aka, rahmat. Salomat bo'ling. Charchamang.